Assalomu alaykum. Viloyatimiz bo'ylab sodir bo'layotgan voqea va hodisalarning qisqacha tafsiloti bilan efirda TTV yangiliklar informatsion dasturi studiyada Mahliyo Sabirova. Vatan ostonadan inson yashab nafas olib turgan go'shadan, insonning kindik qoni to'kilgan xonadon tuprog'idan boshlanadi. Shu bois inson ilk bor nafas olib ulg'ayib voyaga yetgan ona zaminga mehr-muhabbat va sadoqatda bo'lishi, uning har bir hovuch muqaddas tuprog'ini ko'ziga to't yodek surtishi, unga nisbatan bir umrlik farzandlik hissi bilan yashashi uning uchun ham farz, ham qarzdir. Mamlakatimiz bo'ylab 14 yanvar vatan himoyachilari kuni munosabati bilan joylarda turli tadbir kechalari bo'lib o'tdi. Bugun yurtimizning barcha go'shasida mart o'g'lonlar sharafiga bayram dasturlari tashkil qilinmoqda. O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlari tashkil topganligining 27 yilligi munosabati bilan Urganch tumanidagi 36-son umumta'lim maktabida ham Vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burch mavzusida tadbir tashkil qilindi. O'sib kelayotgan yosh avlodni vatanga munosib inson bo'lib kamol toptirish, o'quvchilar qalbida yurtga sadoqat, tinchligimizni asrab-avaylash kabi muqaddas tuyg'ularni mustahkamlash maqsadida o'tkazilgan kechani chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik fani o'qituvchisi Beksat Rahimbayev hamda yetakchi O'g'iljon Quranbayevalar tashkillashtirdi. Qaysi bolakaydan so'raman, katta bo'lsam harbiy bo'laman deydi. Bu sohaga bo'lgan qiziqish va e'tibor yildan yilga tobora ortmoqda. Harbiylar va ularning oilasiga yaratib berilgan sharoit havas qilsa arzugulik. O'quvchilar harbiy yo'nalishda kuylangan kuy-qo'shiqlarga raqsga tushar ekan, vatanimiz sarhadlarida jonini fido qilib, tinchligimizni ko'z qorashig'iday asrayotgan o'g'lonlarni madh etishdi. Qaysidir yurtning yigitlari ma'nan va jismonan sog'lom va quvvat bo'lar ekan, ana shu yurtning tunu kuni tinch, kelajagi porloq, armiyasi esa kuchli bo'lishi shubhasiz. Ko'plab joylarda bo'lgani kabi Xiva tumanidagi 22-son umumiy o'rta ta'lim maktabida ham 14 yanvar Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlab bir qancha tadbirlar tashkil qilindi. Shulardan biri 3 va 4 A sinf o'quvchilari ishtirokidagi bayram dasturidir. Malakali o'qituvchilar Kunduz Bo'ronova hamda Adolat Sherovalar boshchiligida Vatan muqaddas, uni himoya qilish sharafli burch tirshiyori ostidagi bayram kechasini maktab direktori Sherzod Atamuratov tabrik so'zi bilan ochib berdi. Shundan keyin o'g'il-qizlar tinch osoyishta hayotimizni, jannat makon o'lkamizni, Jaloliddin Manguberdi kabi vatan uchun ko'ksini qalqon qilayotgan sher yurak o'g'lonlarimizni sharaflab sheru qo'shiqlar aytishdi. Vatanparvarlik oyligi doirasida ta'lim maskanlarida bu kabi tadbirlarning tashkil qilinishi o'sib kelayotgan yosh avlod qalbida vatanga va vatan himoyachilariga bo'lgan kuchli mehr-muhabbat va hurmat tuyg'ularini mustahkamlashga xizmat qilishi shubhasiz. Mamlakatimizda yoshlar bandligini ta'minlash, ularda tadbirkorlikka qiziqish uyg'otish, uyushmagan yoshlar hamda kasb-hunar kolleji va akademik litsey bitiruvchilarining o'zlari tanlagan sohada faoliyat boshlashiga ko'maklashish masalalari yuzasidan Urganch shahridagi ijtimoiy-iqtisodiyot kasb-hunar kollejida viloyat adliya boshqarmasi, ipoteka bank, savdo-sanoat palatasi, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Urganch filiali, Respublika yoshlar ittifoqi Xorazm viloyat bo'limi, Urganch shahrining bosh imom-xotibi, o'z sanoat qurilish bankidan mutaxassislar tashrif buyurib, kollej o'quvchilari bilan uchrashuv tashkil qilishdi. Unda bosh imom Hasanboy Kenjayev so'zga chiqib, o'z nutqida halollik haqidagi nasihatlari orqali yig'ilganlarni ogohlikka chorladi.
Bu tadbirimizda talabalarimiz o'zlariga qiziqarli bo'lgan savollarni berdilar, biznes rejalarini qay tartibda tutishlarini. Biz kollejimizda o'quvchilarimizga teoriyadan dars bersak, ular amaliy jihatdan ko'mak oldilar. O'zlarini qiziqtirgan savollarini berib, menimcha ko'p ma'lumotlar oldilar. Yig'ilishda o'quvchilar, bank xodimlari, tadbirkorlar orqali o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob olish bilan birga Respublika yoshlar markazi Xorazm viloyat bo'limidan tashrif buyurgan Nilufar Matkarimova orqali yoshlar ittifoqi tomonidan yoshlarga yaratilgan imtiyozlar va kredit olishdagi qulayliklar to'g'risida ma'lumotlar oldilar. Yosh o'g'il-qizlarimiz uchun, yosh tadbirkorlarimiz uchun tadbirkorlik faoliyatini endi boshlayotgan bo'lsin. Xulosa o'rnida shuni aytish joiz, yoshlarning bandligini ta'minlash, ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish yurtimizda olib borilayotgan chuqur islohotlarning ajralmas qismidir. O'quvchilar ishtirokida bu kabi uchrashuvlarning tashkil qilinishi mamlakatimizning ijtimoiy, iqtisodiy, siyosiy barqarorligini mustahkamlashning muhim omili bo'lib xizmat qiladi. Yangiariq tumanida joylashgan Rustam Elimetov rahbarlik qilib kelayotgan 5-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham vatanparvarlik oyligi munosabati bilan Martlar qo'riqlaydi vatanni shiori ostida bayram dasturi bo'lib o'tdi. Men, Allabirjonov yoshlar, O'zbekiston Respublikasi qurolli kuchlar safiga kirar ekanman. Xalqimga, prezidentimga sodiq bo'lishga tantanali ravishda qasamyod qilaman. 600 nafar o'quvchi tahsil olib kelayotgan ushbu maskanda hech bir tarixga muhrlangan kun yoki bayram nishonlanmasdan qolmaydi. Maktab o'quvchilari tomonidan tayyorlangan sahna ko'rinishlari hamda vatanni madh etuvchi kuy-qo'shiqlar esa so'zimiz isboti bo'la olishi shubhasiz. Men ham qachon katta yigit bo'laman. Yurtimni bir qarich tuprog'ini ham hech kimga ishonmay qo'riqlayman deya ahd bilan ichida o'ziga savol berayotgan bolajonlarga qarab g'ururlanasan kishi. Bu kabi tadbirlarni o'tkazishdan asosiy maqsad vatan himoyasiga oshiqayotgan o'quvchilarni harbiy xizmatga tayyorlash va mart, jasur, sergak, yurtiga qalqon bo'la oladigan inson etib tarbiyalashdan iboratdir. Shu tumanning o'zida joylashgan yana bir ta'lim muassasasi 22-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ham vatanparvarlik hamda tarix fan oyligiga bag'ishlangan kelajakda askar bo'lamiz, qo'riqlaymiz ona vatanni shiori ostida bayram kechasi tashkillashtirildi. 4-sinf rahbarlari Nodira Davletova, Muhabbat Matyakubova, Nodira Piniyazovalar tayyorlagan o'quvchilar ishtirokida boshlangan tadbirga tuman hokimligi vakillari, maktabni chaqirtgacha boshlang'ich tayyorgarlik rahbari mayor Bahrom Rahimov, tarix fani o'qituvchisi Gavhar Yoqubovalar tashrif buyurib, barcha yigitlarni tabriklagan holda bayram kechasiga guvoh bo'lishdi. O'quvchilar tomonidan tayyorlangan chiqishlar esa qatnashchilar va yig'ilganlar yuziga tabassum ulashib, yorqin va o'chmas taassurot qoldirdi. Jaloliddin Manguberdi, deki vatan uchun jon bergan ajdodlar izdoshi bo'lib kelayotgan o'zbek o'g'lonlarga tug'ilib o'sgan maskani ko'z qorachig'iday aziz va qadrlidir. Yashayotgan tinch, farovon hayotimiz ham ana shunday yurt tuprog'ini muqaddas bilgan alplar qo'lidadir. Hurmatli yurtdoshlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.